Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilarina. Big 6 bronza 708 ishqibozlari. Mana 1 kilo 160. Bunda yana 1 kilo 100. Ayrimlari 1 kilodan ham oshib ketganlari bor. Mana 1 kilo 100, 1 kilo 200 ga borib qolgan. Big 6 bronza 708 induk jo'jalarimiz. Kilosi 1 kilodan oshgan, 35 kunlik. 185 ming so'm. Xorazm viloyati Shovot tumanida. Shu haftadagi narx 185 ming. Mana jo'jalarimiz holati. Bemalol kelaverasizlar. Induk jo'ja kerak bo'lsa, jo'jalarimiz ko'p. Aloqa chiqaverasizlar. Holatlari yaxshi. Mana tarazini ko'rsangizlar, 1 kilodan oshgan, 1 kilo 100, 1 kilo 200 lira borib qolgan induk jo'jalarimiz. 1 kilo 300 ham bor edi. Saylab olaverasizlar, aloqa chiqib kelaverasizlar. Shovot tumanida Moskva kolxoz dorichidagi edi. Mana xo'rozlarimiz, oqlari erkak, hammasi garantiyali.